Ukalar, kenajonlar, kartoshkaga супер скидка. Nech pul bilasizlarmi? O tushib ketdi-yu. 4500 so'mdan. Akalar, kenajonlar, qorinni yoramiz, mana ko'ryapsizlar. Bu mana российский, Qozog'istonniki va xullas kartoshka bo'ladi. Mana sifati juda ham zo'r bo'ladi. Qopiga 4,5 ming so'mdan beramiz. 4,5 ming so'mdan, akalar, kenajonlar. Kim qilib beradi bunaqa narx? Xo'p, kiloga bo'ladigan bo'lsa 4800 so'mdan qilib beramiz. Kiloga 4800 so'm. Xo'p, оптом ga 4,5 ming so'mdan. Ko'ryapsizlar? 3 tonna atrofida bor, kenajonlar, okajonlar. 3 dekabr adres ko'rsat. Ilonli ota masjidini shundoq ro'parasida bo'ladi. Faqat bunga emas, jigar, marakuyalar, mangolar hammasiga bomba скидка. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Avokadoli ikkitasi 35 ming, do'lanalar 20 ming. Xo'p, kumkuvat, malinalar hammasi скидка da. Menimcha bunaqa assortiment sekin bundoq ko'rib chiqish kerak. Murabbolarni ham olib kelib qo'yganmiz. Bemalol kelib xaridni amalga oshirib ketinglar. 3 dekabr Chilonzorda Ilon 20 19 algoritm turadiganlar tashlab qo'yinglar, akalar. 4,5 ming so'm menimcha супер скидка, ulgurib qolinglar. Charchamanglar, massalama.